Mana hozir tortib bo'ldik полностью. Hozirgi bo'lgan joyda. Endi hozir ko'chiramiz. Abrorni bir charchoqlar chiqib ketyapti. Versachida keyin. Ketdik. Chetga to'qtirib. Ana. Versace. Versachida olamiz hozir. Ketdi mana Versace. Eng qizig'i joyda bu. Charchoq chiqib ketadi bir ko'rganda. Ma'lum. Qo'llaring tegmasin, qizil bo'ldi. Qanday qiziringlar? Ana. Bo'ldi. E? Mashina bolasi. Yo noming chiqadi, yo chiqadi. Tepasini ham qizil qilish kerak. Ha, boshqa. Ana shu holat. Ha, telefon nomerlarini keyin chiqarib qo'yamiz, xudo xohlasa, bu boshlanishi. Mana Penaplex. Ha, утепление si, ha. Утеплять bo'lgan bu devorlar aytganchilik. Shu joylarga ham ahamiyat berib qo'ydik mana. Ana noliga bu yoqda mana master klasslar mana yopishtirishyapti. Ha, yo'lda. Xullas, shu ishlar. Keyingilarni ham xudo xohlasa qo'yamiz.